Obod qishloq dasturi yangi mazmun va ko'rinish bag'ishlayotgan olis yaqin hududlar. Chinoz tumanining Eshonobod qishlog'ida ham bunyodkorlik ishlari natijasi. Obod manzillar, ravon yo'llar, bir-biridan go'zal bino va inshootlar manzarasida bo'y ko'rsatdi. Hayotdan mamnun va shukronalik hissi bilan yashayotgan qishloq ahli esa kuch ham jihatlikda ekanini yaxshi anglashmoqda. Obodlik va farovonlik, ezgu niyatlarimiz, odamlarimiz hayotidan roziligining ramziy madhiyasiga aylangan bu mashhur qo'shiq bugun Chinoz tumanining ko'p millatli Eshonobod qishlog'i uzra ham baralla yangrab, uzoq-uzoqlarda aks sado bermoqda. Qishning sovuq kunlarida qalblarga iliqlik, chinakam bahoriy kayfiyat baxsh etmoqda. Eshonobod qishlog'i Toshkent viloyati markazi Nurafshon shahridan 80 km, Chinoz tumani markazidan 20 km olisda, qo'shni davlat bilan chegara hududda joylashgan. Bu maskanni o'ziga vatan ichra kichik vatan deb bilgan, bir oila farzandlaridek aql va inoqlikda yashab, O'zbekistonimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shib kelayotgan o'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik va boshqa millatlarga mansub yurtdoshlarimiz yuz ko'zidagi quvonchning yuraklarini limmolim to'ldirib, jo'shqin daryodek toshib chiqayotgan zo'r ko'taring va shukronalik kayfiyatining chek-chegarasi yo'q bugun. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan hayotga izchil tatbiq etilayotgan Obod qishloq dasturi natijasida yangi qiyofaga kirgan yuzlab mahalla va qishloqlar qatoridan endi mazkur aholi maskani ham joy oldi. Miqyos va mazmun jihatidan nihoyatda keng ko'lamga ega bo'lgan ushbu dastur sharofati bilan qishloqda yashayotgan qariyb 3200 aholi hayotida mo'jizaga teng o'zgarishlar yuz berdi. Joriy yilda butun dunyo davlatlari kabi mamlakatimiz oldida paydo bo'lgan murakkab muammo va qiyinchiliklar, duch kelingan turli sinovlarga qaramasdan yuqori sur'atlarda olib borilgan katta hajmdagi qurilish, ta'mirlash, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari tufayli Eshonobod bamisoli mo'jiza shaharcha ko'rinishini oldi. Yangilanayotgan O'zbekistonning yangilangan qishlog'ida amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari, bu yerda barpo etilgan ko'plab ijtimoiy soha obyektlari, zamonaviy uy-joylar, yurtimizdagi xalqparvar siyosatning, ona zaminimizda yashayotgan barcha millat va elat vakillariga ko'rsatilayotgan birdek e'tibor va g'amxo'rlikning yana bir amaliy ifodasi bo'ldi. O'zbekistonda hukm surayotgan o'zaro mehr-oqibat, hamjihatlik, totuvlik, bag'rikenglik muhitini yanada mustahkamlashga hissa qo'shadigan yangi obyektlar foydalanishga topshirishga bag'ishlangan tadbirlar tom ma'nodagi tantanalarga, ta'bir joiz bo'lsa, do'stlik bayramiga aylanib ketdi. Davlat va jamoat tashkilotlari, milliy madaniy markazlar vakillari jam bo'lgan ushbu tadbirlarda yon qo'shni jon qo'shnilarimiz Qozog'iston, Qirg'iz, Tojikiston respublikalari, Rossiya Federatsiyasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchilari ham ishtirok etib, xalqimiz quvonchiga sherik bo'lgani unga alohida ruh baxsh etdi. Я восхищён тем, что я увидел. Men ko'rganlarimdan hayratdaman. Bu O'zbekiston prezidenti hurmatli Shavkat Mirziyoyevning qishloqlarni isloq qilish g'oyasini ajoyib tarzda amalga oshirayotganligining tasdig'idir. Men bu yerga 10 yil oldin kelganman, ammo bu joylarni tanimayapman. Menimcha, bu mutlaqo boshqa maskan. Qishloq sharoitlariga mos shinam, zamonaviy binolar, hamma qulayliklar bir joyda jamlangan. Aholining manfaatlariga mos keladi. Yana bir muhim jihat, ayollarning kasb-hunar o'rganishi uchun sharoitlar hozirlangan. Yoshlarning sportga bo'lgan ishtiyoqini ko'rdim. Bilasizmi, shaharlarda ham bu kabi sport zallarini har doim ham uchratavermaysiz. Juda ajoyib. Shuni alohida ta'kidlamoqchimanki, bu yerda turli millat vakillari istiqomat qiladi. O'zbek, qozoq, tojik, qirg'iz va ruslar birgalikda tinch, totuv do'st bo'lib, bir-birini qo'llab-quvvatlab yashab kelmoqda. Qishloqning ismi jismiga mos Fayzobod ko'chasida qad rostlagan zamonaviy mahalla markazi bilan tanishuv mehmonlarda ham katta qiziqish va taassurot uyg'otdi.
markazda obod va xavfsiz mahalla hamda mahalla raisi islohotchi tamoyillar asosida fuqarolar bilan ishlash, ijtimoiy muammolarni hal qilish bo'yicha yangi tizimni samarali joriy etish uchun barcha imkoniyat yaratilgan. Binoda mahalla fuqarolar yig'ini raisi, uning o'rinbosar va turli yo'nalishlar bo'yicha maslahatchilari, profilaktika inspektori o'zaro uyg'un va samarali faoliyat ko'rsatishi uchun barcha sharoit muhayyo qilingan. Shular qatorida mo'jaz kutubxona va mutolaa zali. Президентом Республики Узбекистан Шавкат Миромановичем Мирзиёевым была принята программа «Абаттык шылак, абат махалла». O'zbekiston Respublikasi Prezidenti hurmatli Shavkat Mirziyoyev tomonidan obod qishloq va obod mahalla dasturlari qabul qilingan. Mana shu dasturlarga ko'ra chekka mahallalarda modernizatsiya ishlari amalga oshirilmoqda. Qozog'istondan O'zbekiston tajribasini o'rganish uchun delegatsiya ham tashrif buyurgan edi. Biz bunday dasturlar doirasida katta masshtabdagi ishlarning ko'lamidan katta taassurot oldik. Bilishimizcha O'zbekistondagi 500 dan ortiq qishloqlar ana shunday modernizatsiya qilingan. O'zbekistonning bu tajribasini o'rgandik. Bizda ham uzoq qishloqlarda shu kabi ishlar olib borilyapti. O'zbekistonda bu dastur davom etyapti. Bugun biz ana shunday amaliy ishlarning yana bir bor guvohi bo'ldik. Bog'cha, maktab va boshqa ko'plab obyektlarni ko'zdan kechirib, aholi bilan suhbatlashdik. Bilasizmi, odamlarning ko'zida quvonchni ko'rish mumkin. Tumandagi xalq qabulxonasi, davlat xizmatlari markazining shoqobchalari, 3-chi sektor shtabi, tibbiyot punkti, bank filiali kabi odamlarga maksimal darajada qulaylik yaratishga xizmat qiladigan obyektlar tashkil etilgan. Mehmonlar binodagi sharoitlar bilan tanishar ekan. Mamlakatimizda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash, ikki institutni uyg'un rivojlantirish borasidagi islohotlarning chekka bir qishloqdagi natijasiga yuqori baho berdi. Qishloqda yangi barpo etilgan madaniyat saroyida mashg'ulotlarni boshlab yuborgan Eshonobodlik san'atsevar yoshlar mehmonlarni o'zlarining ijod namunalari bilan kutib oldi. 200 o'rinli mazkur madaniyat va san'at o'chog'i ko'p millatli qishloq yoshlarining musiqa, rassomlik, adabiyot, teatr va san'at, kompyuter texnologiyalari bilan mashg'ul bo'lishi uchun nihoyatda katta imkoniyat aslida. Mehmonlar bu yerda 5 ezgu tashabbus, 1 million dasturchi loyihasi doirasida yaratilgan sharoitlar, turli to'garaklar, qishloq ahli va yoshlar uchun yaratilgan boshqa imkoniyatlar bilan tanishdi. Ta'kidlab o'tilganidek, yurtimizdagi yangi bunyodkorlik harakati eng olis, chekka hududlar me'moriy qiyofasini yangilash barobarida odamlar ongu tafakkurida ham yangilanish, yuksalish bosqichini boshlab berdi. Bu jihatlar shu kuni san'at koshonasi sahnasida namoyish qilingan badiiy chiqishlarda ham yaqqol namoyon bo'ldi. Yosh-u keksaning kitobxonlik madaniyatini yuksaltirish, dam olish sharoitlarini yaxshilash uchun kitobxonlar bog'ining barpo qilinishi qishloq hayotida katta voqelik bo'ldi. Xiyobon markazidagi kitob monumenti esa mamlakatimizda yoshlarning kitob o'qishga bo'lgan qiziqishini oshirishga, ularning kitob bilan do'st bo'lishga, aholining kitobxonlik saviyasini yanada oshirishga alohida e'tiborning yorqin hayotiy isbotidir. Ayni shu hayot haqiqatlari adabiyot va avlodlar o'rtasida mustahkam rishta bo'lib xizmat qilishga kitobxonlar bog'idagi qizg'in suhbatlarda ham ko'p bora urg'u berildi. Yangi O'zbekiston ostonasi maktabdan boshlanadi g'oyasi Eshonobod qishlog'i hayotida ham mustahkam qaror topdi. Obod qishloq dasturi doirasida qishloqdagi 350 o'rinli 20-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi to'liq ta'mirlandi. Qo'shimcha ravishda 180 o'rinli bino qurilib, zamonaviy asosda jihozlandi. Bu maktabda ta'lim o'zbek, qozoq va qirg'iz tillarida olib boriladi. Xuddi shuningdek, Kanalobod mahallasida joylashgan 36-chi maktab binosi ham yangidan qurilib, foydalanishga topshirildi. Bu o'ta cho'ng mayram Себеби дегенде кыштактарды көтөрүү бул ааламды көтөрүү. Шавкат Мирамановичтин акыркы 3-4 жылдын ичинде кылып аткан иштери бул өтө үлгүлүү. Бул нерсени башка мамлекеттин элдери дагы кабыл алып атат бүгүнкү күндө. Башка мамлекеттин элдери да сүйүнүп атат. Мисалы үчүн Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы болгон мамилелер болуп көрбөгөндөй бийиктикке Шавкат Мирамонович менен ошонун демилгеси менен көтөрүлүп отурат. Мурда болуп көрбөгөндөй тепкичтерге чыктык. Маданият жагынан, экономика, товар оборот, бири-бирин колдоо, өзбек менен кыргызды элди мен куштун эки канатындай көрөм. Ошон үчүн биз дайыма бирге болалы. Өзбекстан менен Кыргызстандын досту абадий болсун.
Dastur doirasida qishloqdagi 17 sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti mukammal ta'mirdan chiqarildi. Qamrovi 150 nafarga yetkazilgan bog'cha aqlni peshlaydigan, bilimni charxlaydigan, ziyraklik, chaqqonlik va hozir javoblikni tarbiyalaydigan zamonaviy ta'lim tarbiya vositalari bilan jihozlandi. Bu esa o'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik tillarida ta'lim tarbiya olayotgan bolajonlarning maktabga tayyorgarlik darajasini tubdan oshirish bilan birga bog'cha bilan tanishuv chog'ida aytib o'tilganidek, mamlakatimiz rahbarining kelajak bog'chadan boshlanadi g'oyasining yana bir amaliy isbotidir. Barnomay obod qishloq ki bu. Obod qishloq dasturi asosida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari Toshkent viloyatining chekka go'zal tabiatli qishlog'ida bo'y ko'rsatmoqda. Ushbu dastur sharofati bilan bu maskan yanada fayzli bo'ldi. Bu yerda turli millat vakillari o'zaro hamjihatlik va bag'rikenglikda umrguzaronlik qilib kelayotganiga guvohi bo'ldik. O'zbeklar bilan birgalikda tojik, qozoq, qirg'iz, rus millati vakillari do'stlik va totuvlikda yashayotgani bizni quvontiradi. Yangidan qurilgan mana bu bolalar va o'smirlar sport majmuasida kechgan suhbat va uchrashuvlar bu yerda mashg'ulot o'tayotgan yigit va qizlar uchun ham, faxriy mehmonlar uchun ham esda qoladigan taassurotlarga boy bo'ldi. Endilikda qishloq yoshlari mana shunday tarzda futbol, voleybol, tennis, qo'l to'pi, boks va boshqa sport turlari bilan shug'ullanish imkoniyatiga ega. Ahillik ko'chasidagi mana bu 5 o'tov ichiyu tashida ham shu kuni qishloqdagi ko'p millatli aholining ahil, inoq, totuv, hamjihat hayotidan hikoya qiluvchi o'ziga xos do'stlik muhiti hukm surdi. Bu esa O'zbekiston Respublikasi o'z hududida istiqomat qiluvchi barcha millat va elatlarning tillari, urf-odatlari va an'analari hurmat qilinishini ta'minlaydi. Ularning rivojlanishi uchun sharoit yaratadi degan konstitutsiyaviy normaning yana bir amaliy ro'yobidir. Mehmonlar o'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik, rus va tatar millatlarning urf-odatlari, milliy taomlari, hunarmandlik va amaliy san'at namunalari bilan tanishar ekan, bir haqiqat bot-bot takrorlandi. Vatanimizdagi mana shunday millatlararo do'stlik muhiti bilan birga ahil qo'shnichilik siyosati xalqimizni yangi O'zbekistonni barpo qilishdek buyuk g'oya atrofida bir musht bo'lib birlashga xizmat qilmoqda. Aholini, ayniqsa uyda o'tirgan xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash orqali ularning turmush farovonligini oshirish obod qishloq dasturining bosh maqsadlaridan biri. Endilikda qishloqda yashovchi chevarlar hamda yangi ish o'rganib, quli kelishgan tikuvchilar mana bunday zamonaviy tikuv korxonalarida mehnat qilib, ro'zg'origa baraka kiritmoqda. Haqiqatan ham bu bilan qishloqlarimizga yangi hayot, yangi sanoat, madaniyat ham kirib kelmoqda. Ahamiyatlisi, shu yerda xotin-qizlarga tikish, bichish sir-asrorini o'rgatuvchi 200 o'rinli zamonaviy tikuv markazi ham ish boshladi. Har bir narsaning boshida bir asos bo'ladi. Quyosh qanday yer yuziga nur sochayotgan bo'lsa, yurtboshimiz ham O'zbekistonda yashayotgan 134 millat vakili bo'lsa, xuddi shularga o'zining mehrini xuddi quyosh nur sochganday sochayapti-da. Bugun men bu qishloqni ko'rib turib, o'zimni qishlog'imni manasti, holati ko'z oldimga kelyapti. Xalq o'sha yerda hammasi yig'ilib bir-biriga xuddi bir otaning, bir onaning farzandiday bir-biriga yordam berib turib, shunaqa shanga o'tirib qolgan qishlog'imizda kichkina bir shaharchaga aylantirib berdi. Bugun bu yerda esa undan da yaxshi bir holatlarni ko'rib, o'zimdan o'zim to'lib tashib gapirgim kelyapti. Bir qancha manasliklar bilan kelib turib, bu kishilarni muborakbod etib turibmiz. Bunaqa shanga qishloqlarimizning obodchiligi kun sayin, soat sayin ko'payib boraversin. Bular hali hammasi emas. Dastur doirasida qishloq oilaviy poliklinikasi binosi qayta ta'mirlandi. Jihozlanib, tez tibbiy yordam avtomashinasi bilan ta'minlandi. Katta ko'lamdagi obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari bajarildi. Ko'chalarga o'rnatilgan chiroqlar tufayli bugun Eshonobodning oqshomlari ham go'zal va tarovatli. Odamni rostdan maftun qiladi. Zamonaviy obyektlar, mo'jaz xiyobon, rango-rang chiroqlar yog'dusida bamisol yulduzdek porlab turar ekan. Ne-ne sinovlarni mardona yengib kelayotgan xalqimizni birlashtirib turgan buyuk kuch, ezgulik, bunyodkorlik va ma'rifat qudratini yana bir karra chuqur his qildik. Aslida ham ezgulik millat u til tanlamaydi. Ezgu niyat, ezgu so'z, ezgu amal birlashgan nuqtada bunyodkorlik qudrati o'z so'zini aytadi. Dillarni dillarga payvand etadigan ham, insonlarni buyuk maqsadlar yo'lida birlashtiradigan ham, odamzod hayotining mazmuni ham faqat va faqat ezgulikdir.